bo'sh va lalmi yerlarni o'zlashtirish aholining real daromadlarini oshirish oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida mamlakatimizda qator imtiyoz va prepensiyalar ajratilib band bo'lmagan fuqarolar ish bilan ta'minlanmoqda navbatdagi lavhamiz payariq tumanidan tayyorlangan mamlakatimizda bog'dorchilik va uzumchilik jamg'armalariga 300 milliard so'm qo'shimcha mablag' ajratish bu jamg'armalar hisobiga quduq qazib tashkil etilgan bog' va tokszorlar issiqxonalarni aholiga 3 yillik imtiyozli davr bilan 7 yilgacha lizing asosida berish amaliyoti joriy etildi payaraq tumanida mazkur imkoniyatlardan unumli foydalanib sho'rtepa mahalla fuqarolari yig'ini navoli qishlog'idagi mavjud 300 gektar yer maydoni joriy yil boshida 600 ta xonadonga 50 sotixdan ajratilib tomchilatib sug'orish evaziga toksorlar tashkil etildi bugun mazkur intensiv bog'larda yaxshi niyat bilan qadalgan nihollar bo'y ko'rsatib ekilgan tokzor oralarida dukkakli va poliz ekinlari ayni avjida tumanimizda 24 ming lalmi yer maydonlari bor 40 ming gektardan ortiq yaylov haydalma yerlardan iborat mana shu lalmi yerlarni o'zlashtirib oldimizda asosiy eng katta turgan masala bu xalqni ish bilan ta'minlash xalqni daromadini oshirish hamda o'zlashtirilmagan mana shu lal merlarni o'zlashtirib ularni daromad olish asosiy maqsadimiz hisoblanadi bundan tashqari hozirgi kunda yerdan samarali foydalanish maqsadida faqatgina bu yerda o'sha intensiv bog' uzum maydoni tashkil etish belgilangan to bu hali hosilga kirguncha mana ko'rib turganlaringizdek tok oralariga ham ekinlar bizlar olib borilgan ishlar natijasida yillar davomida qarovsiz qolgan keng dalada ko'zni quvontiradigan toksorlar paydo bo'ldi natijada novoli qishlog'i yaqinidagi o'n ikkita mahalladagi ishsiz kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj oila vakillari bandligi ta'minlandi yosh oila edik turmush o'rtog'im ham men ham ishlamasdik e, bizni joylarimiz lolimi joylar edi bizga prezidentimiz tomonidan shunchalik e, yaxshi imkoniyatlar yaratildiki e, bog'lar yaratilib berdi bularga suvlar chiqarib berdi lalimi joylarga biz bundan e, har bir e, yosh oilaga ellik sotixdan joy berildi buni ichiga biz o'zimiz e, ekin qildik o'zlashtirilgan yerlarni 49 yilga ijara huquqini aniq oziq ovqat turini yetishtirish sharti bilan aholiga berilayotganligi va har bir oila qo'shimcha daromad manbaiga ega bo'lishi hamda qishloq aholisi bandligi oshishi ta'minlanmoqda eng asosiysi bu yerda suvdan tejamli foydalanish yerning meliorativ holatini yaxshilash borasida tomchilatib sug'orish inshooti qurilgan bo'lib bir sutkada mavjud 300 gektar maydonni sug'orish imkoniyati bor bundan tashqari mineral o'g'itlar ham ehtiyojga qarab suv bilan birga ekinlar beriladi uch yuz gektarga suvni har to'rt soatda almashtirib qo'yib yetkazib beryapti afzalliklari tomchilatib sug'orishda yerga singishi uni namni ishlab turishi bog'lardagi tejamgorlik shu afzallari juda ma'qul bugun olib borilgan ishlar natijasida payariqlik dehqonlarni orzusi ushalmoqda. yillar davomida quruq yantoq bosgan yerlar o'zlashtirilib bog' va tokzorlar paydo bo'ldi aholining ehtiyoji uchun oziq ovqat mahsulotlari qishloq xo'jaligini rivojlantirishga qaratilgan ushbu chora tadbirlarning amalga oshirilishi mamlakatimizning oziq ovqat mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish hamda eksportni kengaytirish imkoniyatini yaratadi kam ta'minlangan aholi qatlami va vaqtinchalik band bo'lmagan fuqarolarni ish bilan ta'minlashga va qo'shimcha daromad manbaini oshirishga xizmat qiladi